بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. İnşallah bugündən başlayıb Peyğəmbərimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in siyrətlərini oxub öyrənməyə başlayırıq. Mana şu dərsimizi başlayan Allah subhanahu va taala'dan avvalo mana şu işdə ixlosla birləşdiyini, ixlosla ato qilishini soraymız. Hamda xushnu qəbul qilishini soraymız ki, agar ixlos bo'lmaydigan bo'lsa, amal har qancha katta bo'lmasin, qiyomatda insonni ziyoniga ishlab qoladi. Siz bilan bizga Alloh taolodan sabr tilaymiz, davomiylik tilaymiz. Hamda Nabiy sollallohu alayhi vasallam hayotini o'qib o'rganib, undan ibrat olib, hayotimizga tatbiq qiladigan bandalardan qilishini so'raymiz. Alloh taolaning bir fazli marhamati bilan o'zidan madad so'ragan holda boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh subhanahu va taolo Odam alayhissalomni yerga tushirgan kunidan boshlab uni o'zini holicha tashab qo'ygan yo'q. Dunyoda saodatli hayot kechirishligi hamda o'zini asl vatani bo'lgan jannatga qaytib borishligi uchun qanday ko'rsatma, qanday qo'llanma, yo'llanma kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zini huzuridan bundurlarni tushirib turdi. Va mana shu payg'ambarlar silsilasining oxirgisi bo'lgan Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamga 23 yil mobaynida mukammal shariat Qur'onni nozil qildi. Hajjatul Vado'da turarken Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam oxirgi oyatlardan shu nozil bo'ldiki, Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Bugun diningizni mukammal qildim. Ne'matimni to'liq qildim va islom sizlarga din bo'lishligiga rozi bo'ldim. Mana shu kundan boshlab shariat islomiyamiz mukammal bo'ldi. Qur'onda yoki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarida qanday buyruqlar, ko'rsatmalar bo'lsa, yoki qanday qaytarilar bo'lsa, bularni musulmon kishi bajarishligi shart bo'ladi. Endi savol. Shu ko'rsatmalarni bajarishlikdan maqsad nima? Jannat deymiz, qiyomatda sharmanda bo'lmaslik deymiz. Maqsadlarning maqsadi, g'oyalarning g'oyasi Alloh taoloning diydorini ko'rishdir. Niyatimizni boshdan to'g'ri qilib olaylikki, maqsadimiz jannatga kirish emas. Alloh taoloning diydorini ko'rgandan keyin jannatiylar u jannatdagi ne'matlarni hammasini unutishadi. U ham mahluq jannat. Salomun qawlan min robbir rohim. Jannatiylar shunday bir jannatga, jannatdagi ne'matlarga ko'milib rohatlanib turganida Parvardigorining yuzini ko'radi ular deydi. Allohning yuzini ko'rishlik maqsad. Maqsadimizning eng oxirgisi, oliysi shu. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning suhbatida bo'lish hamda Alloh subhanahu va taoloning jamolini ko'rishlik. Mana shu yo'lga qanday yetib boramiz? Bu xususda hammaning o'zini fikri bor. O'zini ilmi, dunyo qarashiga qarab turib, hammaning o'zini tutgan yo'lini o'zi to'g'ri deb biladi. Shunday toifalar bor. Bizga Qur'onda o'zi yetadiganlar bor. Kofir bo'ladi. Agar sunnat kerak emas, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam haqida o'rganishlik shart emas, bizga Qur'on o'zi yetadi degan odam bo'lsa, bu odam kofir bo'ladi. Ochiq aytamiz. Sunnat payg'ambar zamonida kerak bo'lgan, hadis desang, qanday bilasan shu hadisni imonni payg'ambar aytgani deydida, shu gapi bilan sunnatni inkor qilib turib kofir bo'lib ketadi. Agar Qur'on bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayotini o'rganishlikka kirishlikdan avval aytiladigan gaplar juda ko'p. Bu faqat bir o'qib o'rganib qoladigan tarix kitobi emas. Siz bilan bizga kunlik hayotimizda kerak bo'ladigan ibrat namuna. Allohning roziligiga yetkazadigan yo'lni qanday topamiz? Qur'on agar Alloh taoloni insoniyatga tushirgan manhaji, yo'llanmasi, kitobi, kalomi bo'ladigan bo'lsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu kitobni o'zini hayotida amaliy suratda ko'rsatib bergan. Mana ko'p axloqlar haqida eshitganmiz. Musulmon kishi unday bo'lish kerak, bunday bo'lish kerak, mana sifatlardan tiyilish kerak. Juda ko'p bilamiz. Endi bir savol tug'iladiki, agar mana shu sifatlarda hammasi bitta odamda jamlansa, qana odam bo'lar ekan shu odam? Hech kimdan qo'rqmasa, faqat Allohga suyansa, faqirlikdan shikoyat qilmasa, issiq sovuqda ming'illamasa, qo'li ochiq bo'lsa, xotinlarga zo'r muomala qilsa,
bola chaqaga zo'r tarbiya bersa, tijoratda yolg'on gapirmasa, qarab turib qana odam bo'lar ekan shu odam degan fikr keladi. Bilaylikki, ana shu odam Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Hayotda qanaqa o'rni bo'ladigan bo'lsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mukammal suratda siz bilan bizga namuna bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotini o'rganishlik Alloh subhanahu va taoloning buyrug'i. Bu ibodat. Bu ibodat. فَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam sizlarga nimani bergan bo'lsa, nimani olib kelgan bo'lsa, uni olinglar, nimadan qaytargan bo'lsa, qaytinglar. Allohning buyrug'iga labbay deb javob beradigan bo'lsak, payg'ambarimizning buyrug'iga itoat qilishimiz kerak. Ana shu biz aytayotgan sunnatni kerak emas deyotgan yoki Qur'onni o'zi bizga kifoya qiladi deyotgan odamlar yaxshilab eshitib qo'ysinki, Alloh taolo ana shu Qur'oni Karimda aytadi, astag'du billah Qul in kuntum tuhibbuna Alloha fattabi'uni yuhibbukum Alloh va yaghfir lakum dunubakum. Ey Muhammad alayhisalom ayting o'shalarga, ya'ni bizga, boshqalarga. Agar sizlar haqiqatan Allohni yaxshi ko'rishlik da'voingizlar rost bo'lsa, menga itoat qilinglar deb ayting. Alloh taolo aytayapti, meni yaxshi ko'rsanglar, menga iymon keltirgan bo'lsanglar, Muhammad alayhisalomga ergashinglar deb buyuryapti. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda siz bilan bizni buyuruydi payg'ambarimizga ergashlikka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjulloha wal yawmal akhir va zakarallohi katiran. Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirgan, Allohdan va qiyomatdan umidi bo'lgan hamda Allohni ko'p eslagan kishilar uchun Muhammad alayhisolamning hayotida ibrat namuna bor. Ertalabdan kechgacha radioda, televizorda bizga kumir bo'laman degan odamlarning son-sonog'i ko'payib ketgan. Alloh taolo aytayaptiki, sizlarga ibrat bo'ladigan, namuna bo'ladigan yagona kishi Muhammad alayhisalom. Chunki Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan shunday mazmunli hadislar keladi, kim qaysi bir qavmni yaxshi ko'rsa, qiyomatda shular bilan birga bo'ladi. Biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotini o'rganishi bilan nimaga yetishamiz? Bizga nima bor? Bir odam bir yangi ko'chaga yursa, bir biroq yurmagan yo'lga bir yuradigan bo'lsa, katta uzoqroq masofaga qayerda qanaqa bir burilishi bor, qayerda qanday o'ydim chuquri bor, qayerda pasti bor, balati bor bilmaydi. Juda ehtiyot bo'lib, qo'rqib yuradi, baribir katta chuqurga tushadi. Chunki notanish yo'l. Tez yuradi. Endi hamma yurgan yoki avvaldan yurib tajribalarga tajriba qoldirilgan, hamma bilgan yo'l yurishi unga osonroq bo'ladi. Biz payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni qoldirib ketgan yo'lda mahkam ushlab yuradigan bo'lsak, qoqilmaymiz. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Taraktukum ala mahajjatin bayda, layluha kanahariha." Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Men sizlarni deydi, o'zimdan keyin shunday bir yo'lga qo'yib ketyapmanki, bu yo'lni tuni kunidan ko'ra yorug'roq" deydi. Ya'ni payg'ambarimiz qoldirib ketgan yo'lda qorong'ulik yo'q, kundek ravshan, tun bo'lmaydi bu yo'lda. Bu yo'ldan deydi Nabiy sollallohu alayhi vasallam, faqat Alloh adashtirganlargina. Ana shu adashmasligi uchun payg'ambarimiz mana shunday qoldirib ketgan yo'lda yurishlik uchun Uzo sollallohu alayhi vasallamning hayotini o'rganishimiz kerak bo'ladi. Uzotning hayoti biz uchun nima? Biz uchun nima? Uzotning hayotini tug'ilib vafot etgunga qadar bo'lgan 63 yillik hayoti, xususan mana shu 23 yillik payg'ambarlik hayoti bizga dars va ibrat. Shijoatli bo'lishlik, noumid bo'lmaslik xususida darslar. Buyuk axloq haqidagi darslar. Haqni himoya qilishlik, haqda mustahkam turishlik haqida darslar. Alloh yo'lida sarf-xarajat ehson qilishlik, kuch sarflashlik haqidagi darslar. Idora xususidagi darslar, oilani bir idora qilishlik darslari hamda ummatni yuksaltirishlik uchun bo'lgan kerak bo'ladigan dars ibrat namunalar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana hammamizga ma'lum mashhur Arab jazirasida Makka mukarramada Quraysh qabilasida dunyoga keldi. Biz hali tafsilotlarga kirmayapmiz. Biz fazilat haqida gaplashyapmiz hozir. Yetim bo'lib tug'ildi. Tug'ilishi bilan yetim bo'ldi, chunki onasining qornida 2 oy homilador paytida onasi otasi vafot qildi. Yetim bo'lib tug'ildi. Aka-ukasi yo'q. O'g'il farzandlari yo'q. O'qishni yozishni bilmaydigan, bir-birini bir og'iz so'z uchun qirib tashlashga tayyor bo'lgan johil, urug'chilikda qabilachilikda mahkam ushlagan, qoloq, cho'pon bo'lgan, qoloq bo'lgan xalq o'rtasida dunyoga keldi-da, 23 yil muddat ichida mana shu qoloq bo'lgan,
qo'y hidi kelib turgan, tarqoq bo'lgan bir millatni, bir xalqni dunyoga ustozlik qiladigan ummat darajasiga ko'tarib chiqdi. Tarixda bunaqa qisqa muddat ichida bunday ummatini yuksaltirgan kishi bo'lgan emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yuborilgunga qadar insoniyat tarixi bir boshqacha ko'rinishda edi. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam kelgandan keyin esa tarix boshqatdan yozildi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning ta'limoti keng tarqadi. Arablar yuksaldi, Fors va Rumni yengishdi, Fors va Rumni. Yevropa ham musulmonlardan ilm o'rgandi. Yevropani uyg'onganiga 600 yil bo'lgan bo'lsa, birodarlar, bu ummatni uyg'onganiga 1400 yil bo'lyapti. Islomiy ta'limot, islom olib kelgan ilm tufayli Yevropa uyg'ondi. Insoniyatni ustiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam olib kelgan ta'limot yangi tushunchalarni olib keldi. Haqiqat, hurriyat, adolat, tenglik, erkak va ayol o'rtasidagi bir tenglik, qulning haqqi, yetimning haqqi, yosh bolalarning haqqi, bularning barchasi payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam olib kelgan yangi tushunchalar edi. Tarixda buyuk insonlar ko'p bo'lgan. Lekin bularning buyukligi ma'lum bir vaqtda, ma'lum bir sohada rivojlangan, o'lganidan keyin 50 yil, 30 yildan keyin ular esdan chiqib ketgan. Ularning insoniyatga ta'sir, o'zi yashagan davrdagi bo'lgan xolos. Iskandar, Arastu, Aflotun, Walter, Napoleon, Shakespeare va hokazolar. Endi bular Shakespeare'i she'rda ana shu shoirlikda taratdi, dong'ini dunyoga, shu sohada narag'iga o'tolmadi. Napoleon bir harbiy qo'mondon sifatida ko'zga ko'rindi, o'zini davri o'tdi, shu bilan tarix kitoblarida qog'ozligicha qoldi, hayotga ta'sir o'tkaza olmadi. Bir filosofiyada Aflotunlar shu falsafada dunyoga talandida bo'ldi. Boshqa sohada ular bizga ibrat bo'lishlikka yaramadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hayoti siz bilan bizga ibrat namuna deb aytdik. Biz payg'ambarimizning hayotini o'qir ekanmiz, mana shu yerda nechta xil odam o'tirgan bo'lsa, umuman yer yuzida qanandaqa toifada odamlar yashayotgan bo'lmasin, albatta payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularga ibrat bo'lishiga yaraydi edi. Payg'ambarimizga Alloh taolo hamma yaxshi sifatlarni jamlab berdi shaxsiyatida. Hatto payg'ambarlarning hammasida yo'q bu sifat. Masalan, payg'ambarlarda hammasiga biz iymon keltirganmiz. Ularning hammasini o'zimizni payg'ambarimizda yaxshi ko'ramiz. Iso alayhissalom olaylik. Bizga mukammal suratda ibrat namuna bo'ladimi? Biz yaxshi ko'ramiz Iso alayhissalomni. Ruhulloh deymiz, alayhissalom deymiz ismi aytilganda. Lekin shu zotni hayotini o'rganadigan bo'lsak, u kishini kimda taniymiz? Uylanmagan, bo'ydoq, taqvodor, dunyodan behojat, mahkum bo'lgan bir banda. Ota sifatida ibratlikka yaramaydi, chunki ota bo'lmagan. Rahbar sifatida ibrat bo'lishga yaramaydi, rahbar bo'lmagan. Jamiyatda bir ish yurituvchi sifatida ibratlana olmaymiz. Chunki u kishi faqatgina boyga aytganimizdek uylanmagan, dunyodan behojat, taqvoli, xudojoy, mahkum oddiy odam sifatida bizga ma'lum bo'ladi. Yoki Sulaymon alayhissalom olaylik. Sulaymon alayhissalom bizga qanaqa ibrat bo'ladi? Odil podshoh, shokir boy. Lekin kambag'al sifatida ibratlana olmaymiz. Kambag'al bo'lmagan Sulaymon alayhissalom. Mahkum oddiy fuqaro sifatida ibratlana olmaymiz. Podshoh bo'lgan, podshoh bo'lgan. Och qolgan, qiylangan, zaif holati bo'lmagan Sulaymon alayhissalom. Demak, bu payg'ambarlarni hammasi bizga hayotda mukammal ibrat bo'lishiga yaramaydi. Ma'lum bir sohaga yaraydi, bo'ldi shu bilan. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamchi? Biz nimani o'qishlikka, nimani o'rganishga kirib ketayotganimizni bilib olaylik. Yer yuzida qanaqa yaxshi axloq bo'lsa, hammasi Muhammad alayhissalomda bir vaqtda o'zida jamlangan. Qanaqa yomon sifatlar bo'lsa, payg'ambarimizda birortasi ham bo'lgan emas. Shunday odamni taniymizmi? Shunday kishini taniymizmi? U kishini tanishligimiz u kishiga bo'lgan muhabbatimizga sabab bo'ladi. Muhabbatimizga sabab u zotni tanishlik. Agar yaxshi ko'rmasak, iymonimiz komil bo'lmaydi. Biz nimani o'qishga kirishayotganimizni qadrini bilaylik. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Mana hamma o'zini iymonli deb biladi. Mana hozirgi aytilgan hadisga quloq solaylikda o'zimizni o'lchaylik kimligimizni. Sizlardan bittangizga men otasidan ham,
bolasidan ham, jamiki insonlardan, hatto boshqa rivoyatlarda o'zini jonidan ham ko'proq men sevimli bo'lmagunimcha bu odamning iymoni komil bo'lmaydi dedi. Biz hammamiz o'zimizni yaxshi ko'ramiz. Hammamiz otamizni, bolamizni yaxshi ko'ramiz. Nima uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni uzoq bizdan talab qilganda yaxshi ko'ra olmaymiz? O'ylanib ko'rganmizmi? Tanimaymiz-da. Tanimaymiz-da uzoq. 30 ga kirgan bolani endi kuch-quvvatga to'lib, aql hushi joyiga kelib, pul topadigan bo'lib, hayotda bir tikka turib olgandan keyin bir odam keldi-da, "Bolam, seni haqiqiy otang men bo'laman. Bu odam seni boqib olgan. Qiylangan paytimizda majbur tashlab ketganmiz. Bu odam seni boqib katta qilgan" dedi. Hali boqib katta qilgan deyilgan otasini oldiga borib so'radi, haqiqatan tan oldi. "Mana shu odam seni otang. Tashlab ketganmiz, boqqanmiz" dedi. Bu o'g'ayligi, bu o'zini otaligi ma'lum bo'ldi. Shu odam meni otam ekan degan ma'lumot kallasiga kirishiga ila otasiga muhabbatli bo'lib qoladimi? O'zini otasiga? Yo'q. Kimni yaxshi ko'radi? Boqqan otasini da, tanigan otasini da, yaxshilik qilgan, parvarish qilgan, kasal bo'lganda qaragan, och qolganda qonini to'yg'izgan, kiyintirgan, yaxshiligini tanigan otasini yaxshi ko'radi o'g'ay bo'lsa ham. Xuddi shunga o'xshagandek, biz nimaga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'ra olmayapmiz desek, biz tanimaymiz-da u zotni kimligini. Bizga qanaqa yaxshilik qilib ketganligini, u zotni kimligini biz bilmaymiz-da, shuning uchun yaxshi ko'rmayapmiz. Shuning uchun iymonimiz mukammal bo'lmaydi biz. Mana shu nuqsonni yo'q qilishlik uchun payg'ambarimiz tarixini o'rganamiz. Mana ikkita payg'ambar hayotini aytdik. Iso alayhissalom va Sulaymon alayhissalom. Endi payg'ambarimizga qaytamiz. Payg'ambarimiz onasini qornida ikki oylik yetim bo'ldi. Tug'ildi. Yetim bo'lib tug'ildi. Aka uka yo'q. Opa singil yo'q. Yagona farzand. Bir mamlakatda eng oliy maqom shu davlatda rahbari bo'lishlik bo'lsa, 100-chi tabaqada siz, eng pastda shu yetimlik. Nabiy sollallohu alayhi vasallam mana shu yetimlik bilan podshoh bo'lishlikka bo'lgan 100-ta tabaqa bo'lsa, 100-ta etaj bo'lsa, hammasini bosib chiqqan. Payg'ambarimiz yetim bo'lgan, kambag'al bo'lgan. Birodi uyida o'tirgan, birodi qo'lida yashagan, cho'ponlik qilgan, savdogarlik qilgan, qo'yingki bitta katta bir mamlakat rahbari bo'lgunga qadar qanaqa etap bo'lsa bizning tilda hammasini bosib o'tgan. Boylar bor oramizda. Tug'ilganda otasi boy bo'lgan, kambag'allikni ko'rmagan, kambag'al bilan muomala qilishni bilmaydi. Tug'ilib otasini ko'rganlar ko'p. Endi otasini tanimasdan yetimligida, kichkinaligida o'lib ketgan. Yetim bo'lib o'sganlar bilan muomala qilishni albatta otasi bolalar bilmaydi-da. Uni ko'yini qanaqa yarimtaligini, unga qanaqa gap, og'ir qanaqa gap, yengil kelishligini bilmaydi-da. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hamma bosqichni bosib o'tgan. Opa dadasini qo'lida yetim qoldi. Opa dadasi o'tganda amakisini qo'lida qoldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yetimlikda hamma achchig'ini ko'rdi. Faqiram bo'ldi, boyam bo'ldi, rahbaram bo'ldi, zaifam bo'ldi, kuchligam bo'ldi, qanaqa bosqich bo'lsa, hammasini bosib o'tdi. Biz tanimizmi shu zotni? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lishligi bilan faqirlikka sabr qildi, quvvatga sabr qildi, hokim bo'ldi, mahkum bo'ldi. Xilma-xil toifa bilan gaplashdi. Yahudlar bilan, nasroniylar bilan, arablar bilan, xilma-xil qabilalar bilan jang qildi. Hatto eng qudratli bo'lgan Fors va Rum bilan urushdi, ularni yengdi. Payg'ambarimiz sahroisi bilan ham, madaniyat ko'rgani bilan ham muomala qildi. Mukammal inson bo'lgan. Payg'ambarimiz bobosi Abdul Muttolibning qo'lida yashar ekan, Abdul Muttolibni Ka'bani oldida solingan bir o'zini o'rindig'i bo'lardi. U yerga faqat Abdul Muttolib o'tirardi. Ana shu 4 yashar yoki 5 yashar Muhammad yugurib kelib o'tirib olsa, sollallohu alayhi vasallam amakilari turuningdan bobayni joyiga o'tirmagan. Abdul Muttolib chiqquncha hatto o'g'illari ham o'tirmasdan tikka turar edi. Lekin bu nevarasini, bu nabirasini Abdul Muttolib shunday yaxshi ko'radiki, tep qo'yilardi. O'tiraversin derdi. O'tiraversin, bu bolam buyuk odam bo'ladi derdi. Bobosini yon boshida o'tirib payg'ambarimiz bobosi podshohlar bilan qanday muomala qilyapti? Qabila boshlari bilan qanday muomala qilyapti? Elchilar bilan, savdogarlar bilan qanday muomala qilyapti? Go'dayligini o'rganib olgan. Shuning uchun payg'ambarimiz mukammal inson deb aytamiz. Yetimga qanaqa muomala qilishni bildi. Podshohga qanday muomala qilishni bildi. Biz tanimaymizmi uzoqda? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boy bo'lganida
boylarga ibrat bo'ladigan ishni qildi. Bir vodiy qo'y keldi o'lchaga. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu kuni hammasini tarqatib tashladi. Boylarga ibrat bo'ldi. Faqir bo'ldi, och bo'ldi. Ochligidan qorniga tosh balab yurib bitta odamga shikoyat qilmadiki, faqirlarga ibrat bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buyuk fotih sifatida ibrat bo'ldi. Makka ahli 13 yil Makkada keyinchalik qilgan dushmanligini, adovatini payg'ambarimiz ularni yengib, qo'lida muzaffar qilishi turgan paytida Makka ahlini hammasini yig'ib turib, "Endi men sizlarni nima qilaman, bilasizlarmi?" dedi. 13 yil payg'ambarimizga aziyat berishdi. 13 yil sahobalarni qiynagan mushriklarni payg'ambarimiz ustida 10 ming qo'shin bilan keldi, qo'lida qilich turibdi. Intiqom olishlikka haqli bo'lib turgan joyda. Mana aytdik, mag'lub bo'lganda sabr qilish oson. G'olib bo'lganda sabr qilishlik qiyin. Mag'lub bo'lgan odam iloji bo'ynini qisib ketaveradi, nima qila oladi boshqa? Endi qo'lida hukm bo'lganda, jazosini berishi mumkin bo'lgan paytdagi kishiga payg'ambarimiz murojaat bo'ldida, "Ahun Karim, ibn Ahin Karim" deyishganda, "Antumut tuloqo, ozodsizlar, ketaveringlar" dedi. Shu bilan payg'ambarimiz ana shu dushman bo'lgan Qurayshda qalbini ulfat qildi o'ziga. Ana birodarlar ibrat. Bizga bunaqa ibrat qayerda bor? Biz tanimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam er sifatida mukammal inson edi. Butun ummatni tashvishi yelkasida turib, ikki dunyoda ham yelkasida turgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam ko'chadan kelganda xotinlariga shirin so'z gapirgani ham topar edi so'zlar. Nabiylarni yelkasiga o'tkazib, ot bo'lib yurib berishlikka ham toqati bor edi, vaqti bor edi. Bizda bormi shu narsa? Men ishlab keldim, men charchab keldim. Bor, o'z senlarda yuribman ko'chada, uyda chichab amalay. Odamlar bilan men kurashib yuribman ko'chada. Uyga kirsam nima qilaman? Kurashamanmi deb turib, chiroyli gaplar bilan nari qilamiz bolalarimizni. Lekin Nabiy sollallohu alayhi vasallam shunday tashvish yelkasida bo'lib turib, payg'ambarimiz xotinlarga yaxshi gapirish emas, hatto uy ishlarini idora qilishida payg'ambarimiz yordam berdi. Hatto yamoqlarni o'zi tikkan. Birodarlar, o'ylab ko'ringlar, qachon yamoqni o'zi tikkansiz? Ha desa, katta odamsizda. Yamoq tikasizmisiz? Shu yoshga kelib turib, siz payg'ambarimizni qarang, nima ish qilganligini, endi o'zingizni kimingizni ko'rib qo'yavering. Biz tanimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odam bolasi dunyoga kelib vafot etguncha Allohning rizosiga yetishlik uchun qanday namuna, qanday qo'llanmaga muhtoj bo'lsa, hammasini payg'ambarimiz mukammal suratda hayotda qoldirib ketdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hatto dushmanlarning ko'zida ham buyuk inson edi. Xiraql, Rumni podshohi, uni yurtiga kelgan Qurayshdan bir top savdogarlarni kelganligini xabarni eshitdi-da, "Menga chaqirib kelinglar" dedi. Abu Sufyon ibn Harb Quraysh qabilasidan. Qurayshda eng katta oqsoqol o'sha davrda. Payg'ambarimizga eng qattiq bo'lgan dushman Xiraql, "Men sendan" dedi, "menga unga nasab jihatdan Muhammadga yaqinroq bo'lgan kishini olib kelinglar menga" dedi. Ya'ni Muhammad haqida bilmoqchiman dedi. Eshitdi Rum sultoni ham. Abu Sufyonni o'tkizdi. Abu Sufyon aytadi, "Yolg'on gapirib Muhammadni yomon ko'rsatgim keldi" deydi. Lekin arablarning sayyidi yolg'onchi ekan degan gapni xohlamadim deydi. Uning ustiga Xiraql Abu Sufyon bilan birga kelganlarni bir qator qilib o'tkizdi. "Agar men savol berganimda Abu Sufyon noto'g'ri javob bersa, orqadagilar ishora qilib qo'yinglar" dedi. Tushunarlimi? Bittasi menday qildimi, demak qolgani yolg'onchi degani. Mana shu dushmanlarning ko'zida ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buyuk edi. Xiraql so'radi. Nasl nasaba qanaqa sizlarda oringlarda? Endi bu javob berayotgan kishi hozir biz faqat yaxshi ko'rgan kishilar gapini gapirgan bo'lsak, eng yomon ko'rgan kishi gapiryapti payg'ambarimiz. Nasl nasabi nihoyatda bir oliy bo'lgan kishi dedi. Xiraql so'radi. Yolg'on gapiradimi? Abu Sufyon yo'q dedi. Xiyonat qiladimi dedi? Abu Sufyon yo'q dedi. Uning ashoblari ko'payib boryaptimi, ozayib boryaptimi? Ko'payib boryapti dedi. Uning dinidan biror kishi qaytdimi dedi? Yo'q dedi. Xiraql, nimaga buyuradi sizlarni dedi. Abu Sufyon javob berdi, namozga, rostgo'ylikka, iffatga dedi. Dushmanini payg'ambarimizga berayotgan bahosi. Shunda Xiraql, agar bu sifatlarni o'zida jamlagan bitta inson bo'lsa dedi, tez kunlarda mana shu oyog'ima tayda turgan yerga hukmronlik qiladi dedi. Ya'ni bu buyukligini Xiraql bildi, ko'rdi. Misol payg'ambarimizga xato kirishganimiz yo'q. Biz nimani o'qiyotganligimiz, nimani o'rganishimizni bilib olaylik qadrini.
Tarixda büyük insanlar var. Her bir de büyük insan malum bir sahada, malum bir meydanda, malum bir vakitte büyük boyan, keyin üçgen büyüklüğe. Zor sportsmen, zor doktor, zor şair, zor koşukçu ve hakeza. Malum bir sahada boldu, tügeldi. Lekin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı şey. O zat cenk meydanı da tinçlikle büyük kişiydi. Büyük ata yedi. Er sıfatı da, insan sıfatı büyük idi. Ahlakı büyük idi. Hiç kaçan Peygamberimiz özünü şahsiyet için buradan intikam olmagan. Şahsiyet için burada sökkenmez, burada cezala gelmez. Hiç kaçan her kişinin urgenmez. Hiç kaçan hıyanat kılıp yalan yapılmagan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta ki Peygamberimiz ahlakını görün çok kılıyor yine. Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh. Peygamberimiz gücü de katlı düşman bugün. İçi de hıyanatı yaşayıp durgen bu seyem. Kelip Peygamberimiz gibi, ey Muhammed meyseye iman keltiremen de kolunu çözdü. Peygamberimizin imanını kabul dışı da halamadı. Sahabalardan bittersinin atasını öldürgen idi. Ana şu sahabalarda bittersin türüp de şu ölgen kişinin balası. Kolunu çözdü de Peygamberimiz şöyle tezgahı karardı. E Muhammed meyseye iman keltiremedi. İkinci matı düşmanı bilen kıl yaptı muamelanı burada Allah görüp koyuyorlar. İki matı, üçüncü matı Peygamberimiz kolunu şap, bayatını kabul kılıp çıkıp gitkenlerken atçıkları gelip etti ki, içilerde bırak da bir raşit kişi yok mu dedi. Yüzümü bir neçen matı tesgari karavagenimden, bunu Peygamberimiz imanını kabul kılıçlı halama yaptı. Seni atayını öldürgen idi, atçıkıp kasasını amisa mı? Düşünmeliymiş şunu dedi. Degende sahabe ya Resulullah, şu sezmeye kapısı köz bulamı da işara kıpagenizde kifaya kılar degende Peygamberimiz, مَا كَانَ لِنَب۪يِّنْ اَنْ تَكُونَ لَهُ خَائِنَةُ الْاَيُونَ Peygamberge hatta köz bilen hıyanat kılışı mümkünmez dedi. Düşmanı bilen kılıyken muamele eden Peygamberimiz doğru açıqıdır. Hıyanatlı köz bilen hem kıyanmaz. Biz tanıyınız mı Muzaffer Aleyhisselam'da? Peygamberimiz, Peygamber bu güçe büyük insanıdır. Sadıkul aminidir. İşançlı, rastgöyüdür. Peygamber bu genden ki, كَانَ خُلُقُهُ الْقُرْآنُ Ahlakı Kur'an idi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zahirliği de, dünyadan bir hacetliği de büyük idi. Men bilen dünyada ne işi vardı? Dünya bilen benim işim ne işim var? Meni dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya girip çıkıp geçtiğim, hutta ıssık günde bir musafir seferde yürüp çarçar, darahtaya gekelip salkınlar, damını alıp yine seferin devam etken dek, dünyayla bile benim hiç kanaka işim yok degen. Biz tanıyınız mı uzatma? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem büyük insan idi. Kureyş, peygamberliğini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kötarıp çıkkandı maş alını. Cinni deyip gördü, sihirgar deyip gördü, Mecnun deyip görüp durup, omanatlarını atkı koyuşu orar. Değil Muhammed, maturtusun sen de. Omma bile dururken de Peygamberimizi her lakablarla hakaratlar durup, lakin yalnız koyan da Peygamberimizin büyüklüğüne tanışmaz mı? Yani Peygamberimizi görün ki büyük insanlığına. Hicret kılıp getirdiğin künde, omonatlar bu arada Peygamberimizde. Ha bizde adam ne kıladı? Ha bir küydüreye senlerdi. Menge şunca hinçili verirken bir körsete senler ki künlüğünü küydüremen demezden Peygamberimiz büyük ilgini körün ki bana şu cadem ibrat buldu. Ali raziyallahu anh koyu omonatladı. Bitti bitti tanıştırdı. Kim ma falançını kim ma falançını kilir. Peygamberimiz hayatta bırak da bir peygamber bugünce yani peygamber bugünden ki enham. Hatta düşmanlar Peygamberimizi hayatından bir nuksan kemçiliğini tapamaydı. Biz tanıyınız mı uzakla? Bu ümmet yükselgen. Hani şöyle kolak bogen, pas bogen, halk, Kureyş, Araplar, İslam'ını yükseldi. Bana şu hazırlıkındaki İslam'ın ümmetini yükselişini şartlayan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le örgenin hayatını uzatki iktidar kılıçlık. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولُ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنًا وَعَلَمُوا أَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ Ey Müslümanlar deyipti Allah. Bililer, içilerde Allah'ın Resulü var deyipti. Bu üç bayitte sahabelerge aitildimez. Kıyametge çekilirken Müslümanlarge aitildi. Peygamberimiz vefat etken hazır. Lekin bu kişinin sünneti, sireti, tecrübeleri türüp de aldığımızda. Yani şunu üşeseler, yükseleseler deydi. 23 yıl müddette Peygamberimiz bana şuna bir sahrayı boyayan kola hakkını dünyayı ustazlık derecesine götürdü, yükseltirdi. Meşhur adamlar var. Artistler var. He? Aktyorlar var, sportçılar var, ve hakezalar var. Şular birbirine nasihat kıladı. Dedi ki, hadep televizörge çoğurma dedi. Hadep adamlarge aralaşı uğurma dedi. Ne menge tıp oladı? Kadirin ke tıp oladı dedi.
Chunki ularni ma'lum bir sifati bilan tanigan bo'lsa, yaxshi sifati bilan, bu zo'r, ovozi zo'r, bu zo'r bir qandaydir sportchi, boshqa tomonlaringni ham ko'rsa, sendan hafsalasi qurib ketadi odamlar degandaqa ayblari ko'rinib qoladi. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayoti birodarlar, 1400 yildan beri o'qilyapti. Hali hech kimga mol olib kelgan emas, mol ololmaydi. Mo'jiza emasmi bu? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan birga yashagan insonlar nima degan? Masalan, yaxshi deb bilgan odamingiz bilan birga yurgan odam biladi uni kimligini, to'g'rimi? Siz faqat yaxshi tomonini bilasiz. Ahli suffa bo'lgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam masjidida bir chekida suffa bo'lgan payg'ambarimizni kambag'al, nohatta faqir sahobalari shu yerda yashagan. Masjidga kelgan sadaqa ihsonni yeb yashagan. Shular 10 yillab shu masjidda yashagan bo'lsa, payg'ambarimizdan ular mol-ollarimizga erishgan emas. Balki ularning ko'zida payg'ambarimizga bo'lgan muhabbati, u kishini haybati, u kishining buyukligi ziyoda bo'ldi. Payg'ambarimiz Makka fathiga 10 ming kishi bilan keldi. Bir oyga yaqin turdi billa. Bu 10 ming kishi bir oy turar ekan payg'ambarimizga bo'lgan hurmati, haybati yana ziyodalashib bordi. Zerikishgani yo'q payg'ambarimizdan. Har qanday inson, har qancha buyuk bo'lmasin, uni kimligini uydagi xotini biladi. Ko'chada zo'r, o'zini olib yurishi nohatta bir yaxshi, taqvoli ko'rinadi va hokazolar. Endi uyida kimligini kim biladi? Xotini biladi. Kishining kimligi xotini bilan, bola chaqasi bilan qilgan muomalasidan bilan deydi hukm olar. Chunki itoatda-da u majbur, sizni injig'ingizni ham ko'taradi, boshqasini ham ko'taradi. Endi payg'ambarimiz haqida ayollari nima degan? Payg'ambar bo'lib kelar ekan 40 yoshga kirganida Hadicha onamiz bilan 15 yil turmush qildi payg'ambar bo'lguncha. 25 yil kirganda turmush qildi, 40 ga kirganda payg'ambar bo'ldi. 15 yil birga turmush qilgan ayoli payg'ambarimiz vahiyni olib tushib, "Meni o'rab qo'yinglar, meni o'rab qo'yinglar" deb turgan paytda Allohga qasam, jonimdan qo'rqib ketdim dedi. Ya'ni o'lib qolarmikin menda qo'rqib ketdim deganida Hadicha onamiz Allohga qasam, "Hargiz Alloh sizni xor qilmaydi. Axir siz qarindosh urushingizni zo'r qilasiz. Yetimni boshini silaysiz, qiynalganlarga yordam berasiz. Sizdaqa kishini Alloh xor qilmaydi" deb ayoli baho berib turibdi. Oyisha onamizdan kelib, Rasulullohning uydagi axloqi qanday edi desa, "Kana quluquhu al-Qur'an" yoki "Qur'anan yamshi fawqal ard". U zotning axloqi Qur'on edi derdi yoki Qur'on bo'lib hayotda yerizda tirik bo'lib yurardi derdi. Payg'ambarimizni hayotini o'rganar ekanmiz, bizga boshidan oxirigacha ibrat. Bizga ibrat qilib ko'rsatilayotgan odamlar, bizga namuna bo'lishlikka da'vo qilayotgan kishilarni birortasi, qaytarib aytaman, birortasi bizga ibrat bo'lishlikka yaramaydi. Nima uchun? Alloh aytganligi uchun. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Allohning payg'ambari Muhammad alayhisalomda sizlarga ibrat namuna dedi. Modomiki biz maqsadimiz jannatga borib, Rasulullohning suhbatida o'tirish hamda Alloh taolaning jamolini ko'rishlik bo'lar ekan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni o'zimizga imom deb, boshliq deb, ibrat deb bilishimiz kerak bo'ladi. Ergashligimiz uchun uzoqni o'rganishimiz kerak hayotini. Ibrat olishimiz kerak. Shoyat Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida u kishini shafoatidan bahramand qilsa. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.